Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli namangalliklar, o'z kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchilar, obunachilarimiz barchalarga alo kayfiyat tilaymiz. Va nihoyat vaqt keti loyihamizni 4-chi soni jarayoni boshlandi va buni e'lon qilamiz. Biz Namangan viloyatida, Namangan shahrida o'zini bir chiroyi bilan O'rta Osiyo degani sanalayotgan Afsonalar vodiysi tematik istirohat bog'idamiz va bu bog'ni avtoturargohi, ya'ni stoyankasi bor mana juda ham katta maydonda. Aynan shu katta maydonga biz 400 ming so'm pul mukofotini yashirganmiz. Demak, xabaringiz bor. Biz ijtimoiy tarmoqdagi Instagram, Telegram va YouTube kanallarimizda ham faol yurtdoshlarimizga biz yana mana shuncha qiymatdagi sovg'ani taqdim etamiz. Demak, 400 ming so'm pul mukofotini siz topsangiz, biz ijtimoiy tarmoqdagi kanalimizda faol bo'lsangiz, demak, biz yana qo'shimcha 400 ming so'm pul sizga taqdim etamiz. Jami bo'lib 800 ming so'm. Bu imkoniyat, bu albatta g'oliblik kimga nasib etar ekan, buni vaqt ko'rsatadi. Albatta vaqt ketdi loyihamiz boshlandi azizlar. 17:00 da boshlayotgan vaqt ketdi loyihamiz. Demak, 19:00 ga qadar davom etadi 2 soat mobaynida. Kimda kim mana shu sovg'ani albatta egasi bo'lar ekan, buni vaqt ko'rsatadi. Albatta vaqt ketdi loyihasini kuzatib boring. Biz esa harakatni boshlayamiz. Kameralar esa nuqtaga joylashyapti. Bizni kuzatishda davom eting. Mana qadrli aziz kuzatuvchilarimiz, vaqt ketdi loyihamiz 4-chi soni boshlanmoqda. Barchalarga alo kayfiyat tilaymiz va men hozir operatorlar bilan bog'lanaman. Afsonalar vodiysi. Demak, avtomobillar turargohida biz turibmiz. Aynan maydon katta, lekin 800 ming so'm pul ham katta pul, kichkina pul emas. Shuning uchun biz katta maydonga yashirdik. Qani kimga nasib etar ekan? Buni hozir aniqlaymiz. Hurmatli operatorlar, joylariga joylashtiringlarmi? Albatta. Abdullohxon, qaysi tomondasiz? Men tebe tomondaman, opshidaman, opshidan. Opshi ko'rinishi yorti boryapti Abdulloh operatorimiz. Demak, Dilshodbek, siz qaysi tomondasiz? Men kreyersda. Krupniy avtoman. Yaqinlashtirib olayotgan ekan Dilshodbek. Rahmat, o'z joylarda qolasizlar va nazorat kuchaytiringlar. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Biroz issiq quyosh, lekin mana bu yurtdoshlarimizni bir quvonchi. Aynan kim pul mukofotini topsa, mana shu insonni quvonchiga biz ham sherikmiz va yuqori darajada, yuqori tempda o'yinimiz davom ettiryapmiz. Vaqt ketdi loyihasini 4-chi soni eslatib o'tamiz. Bizda hozir 4 ta kamera syomka jarayonida aynan 4 ta nuqtaga joylashtirilgan operatorlarimiz hushyorlik bilan jarayonni yoritib borishyapti. Demak, mana bolaga ham kelyapti. Hozir so'rashimiz ham mumkin bu boladan. Hushyorlikni oshiringlar, bu yerda shubhali obyekt. Ismingiz nima? Va alaykum assalom. Azizbek. Azizbek. Qaysi tomondan boshladingiz qidiruvni? Mashinadan boshladim. Endi keldingizmi? Ha, hozir keldim. Hozir keldingiz, yoshingiz nechida? 14 yoshda. 14 yoshda. Xo'p, biz ijtimoiy tarmoqda ham faolmisiz? Ha. Qaysi kanalingiz? Namangalilaus. Ha, Telegram kanal. Ha, YouTube-dachi? YouTube-da yo'q. Instagram-dachi? Yo'q. Bo'lmasa stories bilan ketar ekansiz-da, topsangiz agar. Sizga omad tilaymiz. Demak, qidirishni boshlayapsiz. Sizga muvaffaqiyat. Balkim sizga nasib etar, buni vaqt ko'rsatadi. Qani hushyorlikni oshiring, hushyorlikni oshiring. Vaqt ketdi, bo'la qoling, 2 soatgina atiga vaqtimiz bor. Bo'la qoling, bo'la qoling, bo'la qoling. Qaysi tomondan chiqishi mumkin? Qani buni ko'ramiz, mana yana yangi mehmonimiz ham kelyapti. O'yinimiz boshlandi, juda ham tobora qizg'in tariqa. Qani qaysi tomondan pul chiqar ekan, azizlar? Bizni kuzatib boringlar.
Toshkent loyihamiz davom etmoqda azizlar. Tobora qizg'in bir jarayonni guvohi bo'lib boryapmiz. Demak, pul kimga nasib etar ekan? Men hozir operatorlar bilan bog'lanaman. Dilshodbek, kimdir yaqinlashdimi shu mukofot yoniga? Yo'q, hali yaqinlashganlar bo'lmadi. Pul topildimi yo'qmi? Yaqinlashib, shu yo'lidan o'tib ketishdi-da. Qani kimga nasib etar ekan azizlar, biz kuzatib boringlar. Namanganliklar UZ kanalida aynan mana 17:00 da boshlangan o'yinimiz 1 soat bo'ldi, 18:00. Demak, hali hech kim pul mukofotini topgani yo'q. Sizda ham imkoniyat bor. Agar uyda bo'lsangiz yoki yo'lda bo'lsangiz, tezlikni oshiring. Vaqt ketdi loyihamizda. Vaqt yana 1 soatgina atiga, 1 soatgina vaqt qoldi. 800 ming pul mukofotiga ega bo'lishingiz mumkin azizlar. Bunday imkoniyat qo'ldan boy bermang.
Mana ko'pchilik qidirdik birga. Biz ham endi ozgina sizlar shu tomonlarda chalqitib turdik. Bizga ham murojaat qilishdi hozir ajda mana. Vaqt ketdi loyihamizni. 4-chi son afsuski shuncha odam birgalikda qidirdik. Biz o'zimiz ham qidirdik birgalashib, lekin afsus g'oliblar topilmadi. Hozir vaqt ketdi loyihamiz, vaqt tugadi. Emir savdo brendini M harfini qaraymiz. M harfi. Ammo meni qara. Lekin hisoblanmaydi. Vaqt tugadi. Emir savdo belgisini M harfi. Mana izlar. Kim topdi hozir shuni? Men topdim. Turgan ekanmi joyida? Lekin hech kim qaramagan. Emir brendini M harfiga yashirilgandi. Mana M harfdan hozir shu akamiz o'zlari topdilar. Ismingiz nima? Asadbek. Asadbek aka. Afsus shu vaqt doirasida topganingizda hozir 800 ming pul bilan uyga ketgan bo'lardingiz. Lekin hamma maza qildi, adrenalin bu, to'g'rimi? Hammasi haqqoniy mana. Biz o'zimiz ham bilmasdik, lekin bizga ham shunaqa murojaat mana qadoqlangan, mana ko'rib turib. Hop, topilmadi, lekin akamiz mana bizni yonimizda. Guvohlar. Mana izlar. 400 ming so'm. 400 ming so'm. Sotbek, nima bo'ldi? Topildimi? Ha, topildi aka. Mana. Demak, kimgadir shu pul nasib etardi. Bundan keyingi o'yinimizda bundan kattaroq pul nasib qilishi mungkin. Balkim, lekin tushkunlikka tushmanglar. Hushyorlikni oshiramiz. O'tgan safar maydonimiz kichkinalik uchun ko'pchilik bir pasta topib qo'ydi, tez topildi. Shuning uchun maydonni kattalashtirdik. Endi keyingi safar yana ko'ramiz. Pul ham kattalashdi. Kim topgan o'tgan safar? Siz topganmisiz? Hammasi haqqoniy bo'lganmi? Haqqoniy bo'lgan. Ha? O'zimizda haqqoniy bo'lgan. Haqqoniy bo'lganda bu safar ham umid qilib keldingiz. Qani yordamchilaringiz yo'qmi? Yo'q, o'zimiz. O'shaning uchun topa olmagansiz-da bu safar. Mana aziz yurtdoshlarimiz, demak, Namanganliklar o'z kanalini vaqt ketdi loyihasi 4-chi soni o'z nihoyasiga yetdi va ming afsuslar bo'lsinki, bu 4-chi sonimizda g'olib aniqlanmadi. Ko'pchilik qidirdi, ko'pchilik izladi, lekin 2 soat vaqt mobaynida deyarli 2 soat 15 daqiqa, yana 15 daqiqa vaqt qo'shib berdikki, lekin hech kim urinishda topa olmadi va albatta urinishlari zoya ketdi. Demak, 5-chi soni vaqt ketdi loyihamizning 5-chi sonida jackpot. Pul miqdorini esa ana shu kun davomida e'lon qilamiz. Siz esa Namanganliklar o'z kanalini kuzatib boring. Biz esa hozircha siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'linglar azizlar.